Toshkentdagi AKFA universiteti rektori Behzod Jalilov bilan suhbatlashamiz. Qayta ishlashingizdan qat'iy nazar rahbar bo'lganingizdan keyin bu juda katta mas'uliyat bo'ladi. Endi esa yangi O'zbekistonning yangi yosh rektorisiz. Kuchlik mutaxassis bo'lsa, o'sha Amerikadagi to'xtatgan pulini ham O'zbekistonda topish mumkin deb bilaman. Aytingchi, AKFA universitetining umumiy moliyalashtirish qiymati qancha? Talabalar gavjum bo'lgan joyda loyihalar juda ko'p bo'ladi. Men tez kunlarda Xudo xohlasa AKFA universitetining innovatsion binosini ochilish marosimi. Bizda universitetda ish faoliyatini davom ettirish ham talabalarni qo'liga beryapmiz. Sizningcha oliy ta'limning asosiy maqsadi nima o'zasi? Birinchi kurslarning hammasini kredit bo'lish sistemaga o'tkazib qo'yish kerak. Student exchange degan bir tushuncha bor. Talabalar almashuv. Ishchilar uchun ham maksimal harakat qilganmiz, hamma eshigimiz ochiq. Talabalik paytingizga qaytib qolganingizda nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Universitetimizni talabalar uchun 24 soat ishlashini sharoitini yaratib bermoqchimiz. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bright O'zbekiston loyihasining navbatdagi soni yana siz bilan. Bugun biz yangi innovatsion xalqaro standartlarga javob bera oladigan O'zbekistonda ilk xususiy tibbiyot yo'nalishini o'z ichiga olgan Toshkentdagi AKFA universiteti rektori Behzod Jalilov bilan suhbatlashishni niyat qilganmiz. Behzod Jalilov Sherzodovich 1990-yil 2-iyulda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkentdagi Xalqaro Westminster universitetining biznes boshqaruv yo'nalishida ta'lim olgan. 2019-yildan bugungi kunga qadar AKFA Medline hamkorligida tashkil etilgan AKFA universitetida rektor lavozimida faoliyatini davom ettirmoqda. Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani xalq deputati. Hayotdagi shiori faqat oldinga. Eslatib o'tamiz, Toshkentdagi AKFA universiteti AKFA Medline hamkorligida tashkil etilgan bo'lib, universitetning eng oliy maqsadi yurtimiz rivoji uchun hissa qo'sha oladigan yetuk mutaxassislarni tayyorlash hamda O'rta Osiyoning yetakchi universitetlar ro'yxatiga kirishdir. Behzod aka, assalomu alaykum. Loyihamizga xush kelibsiz. Behzod aka, yosh bo'la turib, O'zbekistondagi birinchi xususiy yetakchi universitetga rahbarsiz. Biz bu savolni Inha universiteti rektori Muzaffar Jalolovga ham bergandik. Endi esa yangi O'zbekistonning yangi yosh rektorisiz. Aytingchi, buning ortida nima turibdi? Yurtimizdagi ta'lim siyosatidagi shaffoflikmi yoki sizga bo'lgan ishonchmi? Savolingiz uchun rahmat kattakon. Hozir agar masalan biron-bir inson biron-bir ishga ishlamoqchi bo'lsa, o'zining niyatlari bo'lsa, qo'lidan kelsa, harakat qilsa, hamma narsani erisha olishligini masalan ko'rib turibmiz. Faqat bu o'zimning misolimda emas, umuman davlatda ham, davlat organlarida ham yosh-yosh kadrlar bor, masalan prezident tomonidan qo'yilayotgan. Shuni aytishim mumkinki, agar davlatda sharoit bor, biz o'zimiz harakat qilsak, hammasiga erisha olamiz. Shu sababli bo'lsa kerak, berilayotgan sharoitlar va o'zimizdan qilinayotgan harakatlar deb bilaman. Sifatli ta'lim, o'qituvchining layoqati, salohiyati, umuman professionalligi bu juda ham muhim omildir. Bilamizki, AKFA universitetida bugungi kunda xorijdan kelgan mutaxassislar ham bor. Aytingchi, xorijiy mutaxassislar bilan mahalliy mutaxassislarimizning o'rtasida dars berish jarayonlarida qanday farq bor? Xorijiy mutaxassislar bilan mahalliy mutaxassislarning orasida emas, bizdagi ishlayotgan professorlarni ularni bilim darajalaridan kelib chiqsa kerak deb o'ylayman. Umuman biz universitetda oldinga qo'yilgan maqsadlarimiz faqat chet el professorlarini universitetga jalb qilish emas. Birinchi bo'lib biz harakat qilamiz. Masalan, yangi fakultetlar ochilayotganda, umuman semestrlar ochilayotganda professorlarni qidirayotgan vaqtimizda O'zbekiston fuqarolarini chet davlatlarda, yetuk universitetlarda dars berib yurgan O'zbekiston fuqarolarini topishga harakat qilamiz. Va shunga uddalayapmiz ham desek bo'ladi. Aytaylik, hozirgi kunda masalan Garvardda dars bergan, Koreyada yetuk universitetlarda dars bergan va Amerikalarda har xil universitetlarda dars berayotgan professorlarni, masalan, Liga Plusha deyiladi. Shu Liga Plushada ham dars bergan professorlarimiz bor. Hozirgi kunda bizda AKFA universitetida professor lavozimini egallab, bizni O'zbekiston fuqarolarimizga va chet eldan jalb qilingan studentlarga dars bermoqda. U farq pasportida faqat farqi bo'lishi mumkin, pasportning rangida. Lekin masalan O'zbekiston fuqarosi bo'lib turib ham chet davlatlarda, yetuk universitetlarda professor lavozimini egallaganlar bu juda katta mehnat talab qiladi va o'sha odamlarni biz bu yoqqa jalb qila olishimiz bizning yutug'imiz deb bilaman. Chunki ich-ichimdan bilaman, chet eldan kelgan jalb qilingan professorlarimiz yaxshi sifatli ta'lim berishi mumkin, lekin o'sha qog'ozda yozilgan darajada berishadi. O'zbekiston fuqarolari masalan ta'lim berayotgan vaqtida o'sha qog'ozdan tashqari yana shu talabalarimizga kelajakda kerak bo'lgan, ular o'zi shu narsani bosib o'tgan, qiyinchiliklardan bosib o'tganlargacha yetib berishi mumkin deb bilaman. Bu o'zimning fikrim, shaxsiy fikrim. Shuni ham ko'ryapman. Shu O'zbekiston fuqarolari kelib bizga talabalarimizga dars berayotganlarida chin dildan talabalarimiz xato qilmasligi uchun ochiq-ochiq
etib ular yordam berayotganini ko'rib faqat xursand bo'lganman. O'shanga ham maqsadim hozir ham yetib o'tishim mumkin. Agar bizni eshitib turgan o'sha fuqarolarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'zini hissasini o'sha O'zbekistonga rivojlantirishga hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, biz universitetimizda dars bergisi kelsa, biz juda xursand bo'lardik. Ularni bu yoqqa chaqirib, hamma sharoitini yaratib berib, chunki hamma narsa o'zimizning qo'limizda. Davlatimizni faqat o'zimiz rivojlantira olamiz. Yon qo'shnilar yordam berishadi, lekin bizdagi o'zimiz harakat qilganimizda kep bo'lmaydi. Qarindi, yosh bo'la turib, yosh katta, tajribali mutaxassislar bilan ishlash sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Bu oson deb ayta olmayman, lekin menda ustozlarim bor. Har doim biron-bir harakat qilayotgan vaqtimda ustozlarim bilan maslahatlashaman. Biron-bir ishni hal qilishimdan oldin maslahatlashib, har tomonlama o'rganib, ularni tajribalaridan kelib chiqib turib, ular bergan maslahatlaridan kelib chiqib turib, o'zim bir aniq reja oldimga qo'yib, shu rejalar bo'yicha harakat qilaman. Yetilik, umuman ta'lim sohasida 21 yoshimdan beri ish faoliyatimni olib borayotgan bo'lsam, 23 yoshimda ham shu savolni menga berishgan, chunki Toshkent shahridagi Westminster litseyiga o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimiga tayinlashayotgan vaqtida aytishgan. Litseydagi o'qituvchilar 35 yosh bo'lgan. Meni tayinlashayotgan vaqtda 23 yosh bo'lganman. Qandoq qilib uddalaysan deyishganda, o'sha ustozlarim yordami bilan, o'sha litseyi direktori rahbari sizni yo'l yurug'ingiz bilan hammasini uddalaymiz. Odam qilgan ishni odam qiladi. Shu rejalarim bilan hozirgi kungacha yetib kelyapmiz. Umuman mana rektorlikkacha bo'lgan faoliyatingiz haqida bir qisqacha to'xtalib o'tsangiz, chunki hozir mana yoshingiz 30 da, Toshkentdagi Akfa universitetini rektor lavozimida faoliyatingizni 2019-yildan beri davom ettiryapsiz. Ya'ni 2019-yilda 28 yoshda Akfa universitetini rektori etib tayinlangansiz. Mana shu bugungi kunga qadar qanday jarayonlarni, qanday tajribalarni bosib o'tdingiz? Va 30 yoshda shunday katta nufuzli universitet direktori bo'lish qanchalik darajada bu mas'uliyatli ish? Ishni darajasiga qaramasdan turib, qayta ishlashingizdan qat'iy nazar rahbar bo'lganingizdan keyin bu juda katta mas'uliyat bo'ladi. Birinchi bo'lib shu rahbarlik qilayotgan korxonangizdagi ishchilarning oldidan va shu korxonaga murojaat qilayotgan iste'molchilarning oldidan mas'uliyat hech qachon kam ko'p bo'lmaydi. Har doim mas'uliyat juda katta bo'ladi. Ta'lim sohasida umuman ish faoliyatini etadigan bo'lsak, 21 yoshimdan o'qishni bitirganimdan keyin ish faoliyatim Oliy ta'lim vazirligidan boshlaganman. Uni ham ustozimni takliflaridan keyin o'sha aytganlar, ta'lim sohasi juda qiziq soha. Shu yo'nalishga ketsang, o'zlar ustozim ham ta'lim sohasida ishlaydilar, haligacha ishlaydilar. Ularning tavsiyalari bilan Oliy ta'lim vazirligida boshladim. Keyin Oliy ta'lim vazirligidan ishlab, undan keyin magistraturaga o'qishga kirganimdan keyin Westminsterning o'zida o'quv bo'limida ishladim. Har bir ish lavozimni o'zgarayotgan vaqtimda o'sha yerda ustozlar orttirishni boshladim. Chunki hamma insonlar uchun ustozlar kerak. Ustozlardan o'rganadigan narsa u ularning tajribalari. Men bekorga aytilmaydi. Qachon siz yaxshi rahbar bo'lasiz, maksimal harakat qilish kerak, xato qilmaslikka. Agar xato qilinadigan bo'lsa, shu xatoni qaytarmaslikka. Sizda oldingizda ustozingiz bo'lsa, shu yo'lni bosib o'tgan. Ular ham masalan yo'l bosib o'tganda qanchadir xatolar qilishgan bo'ladi. O'sha xatolaridan agar siz oldindan o'rgansangiz, siz yo'l bosib o'tganingizda shu xatolarni qilmaysiz. Shu qancha kam xato qilsangiz, shuncha tez o'sha joyni rivojlantira olasiz. Shu bilan shu universitetni ochish ham, masalan, shu ustozim boshida aytaylik, shu Westminster ochilayotgan vaqtida qatnashganlar. Ulardan ko'p masalan maslahatlar olganman. Shu maslahatlari juda menga yordam bergan deb o'ylayman. Umuman shu Akfa universitetini birinchi kundan ochilishiga maksimal harakat qilganmiz. Xatolar qilmaslikka. Undan buyog'iga ham xato qilmaslikka harakat qilamiz. Yoshlarimiz biron-bir universitet tanlashganda albatta bu universitetni tamomlagandan keyin ish joylarini ham taxminiy rejasini tuzib qo'yishadi. Aytaylik, Akfa universitetini bitirgan talabalarimizga ularning diplomlari xorijiy mamlakatlarda faoliyatlarini olib boradigan darajada statusga egami? Bu savollarni talabalar ham, abituriyentlar ham, ota-onalar ham juda ko'p savol berishadi shu masala bo'yicha. Aynan shu savolni. Aynan shu savol. Endi misol tariqasida aytishimiz mumkin. Mana yaqinda shunaqa holat bo'ldi. Bizni shu 2019-yilda bir talabamiz meditsina sohasi universitetimizga kirganlar. 2 yil davomida byudjetda o'qidilar bizda. Yaqinda shu Amerikaga shu meditsina sohasiga topshirdilar va bizda 2 yil o'qigan ta'limlardagi hamma fanlar Amerikadagi universitet tibbiyot yo'nalishi bo'yicha universitet tomonidan qabul qilindi. Bu degani ular bitirgan hamma bitirgan fanlarni qaytadan o'qimay turib 3-chi kursdan boshlash kerak bo'lgan fanlarni davom ettirib ketyaptilar. Buni shu ko'rsatadiki, bizda o'tilayotgan fanlar
umuman dünyadaki bor standart bo'yicha o'tilayotganligi. Agar bizda şu dünyadaki standartlardan qolib ketayotgan bo'lganimizda u fanlar kabul qilinmasa deb bilaman. Shunga ham aytishim mumkinki, bizda berilayotgan standart, bizda berilayotgan ta'lim sifat, dünyadaki berilayotgan ta'lim sifatdan qolishmaydi. Ve en maksimal harakat qilaman, talabalar aytayotganda şu bizda o'qib ketib chet elga ketamiz deyishganda aytamanki, biz rivojlanayotgan davlatimiz, rivojlanayotgan davlatda hali ko'p sohalar egallanmagan bo'ladi. Şu sohalar egallanmagan joyda zo'r yo'nalishni ushlab olib, unib chiqish osonroq. Shunga talabalarimizga, ota-onalarga aytaman, agar kuchlik mutaxassis bo'lsa, shu O'zbekistonda ham, aytaylik, shu Amerikada ochiq so'rayman talabalarni, nega Amerika desam, o'ta oyligi baland deyishadi. Kuchlik mutaxassis bo'lsa, shu Amerikadagi to'fotgan pulini ham O'zbekistonda topish mumkin deb bilaman. Uning uchun o'zingiz ustingizda kun-tun ishlashingiz kerak. Haqiqatan ham, masalan, aytaylik, biror bir sohasini zo'r kuchlik mutaxassisi bo'lsangiz, sizning ismingiz o'sha sohani bildiruvchi bo'lishi kerak. Shundagina, masalan, oldingizga qo'ygan rejalaringizni bemalol uddala olasiz. Aytaylik, o'sha AQSh davlatidan ham topmoqchi bo'lgan pulni O'zbekistondan ham topsa bo'ladi deb bilaman. Umuman olganda, AQF universitetini bitirgan talabalarimizda chet elda faoliyatlarini davom ettirish uchun ham imkoniyatlari bor va diplomlari xorijiy mamlakatlarda ham o'tadi. Bilamizki, AQF universiteti AQF Medline hamkorligida tashkil etilgan ve bu universitet faqat tibbiyot sohasida faoliyat yurgizadimi yoki boshqa yo'nalishlari ham bormi? Haqiqatan ham AQF Medline bizning 100% ta'sischimiz, universitetimiz va birinchi fakultetimiz tibbiyot yo'nalishi bo'yicha ochganmiz. Keyin institut bilan universitetning farqi tomoni shundaki, institutda faqat bir yo'nalish. Masalan, aytaylik, faqat tibbiyot yo'nalishi bo'yicha, bu o'sha farmatsevtika, tish doktorlik, hamshiralik ishi yoki davolash ishi bo'lishi mumkin. Biz universitetda shaklida ochilganmiz va kamida 4 ta har xil yo'nalishda bo'lish kerak. Shunga ham mana bizda hozirgi kunda 15 ta yaqin fakultetimiz bor. Hammasi bir-biridan xilma-xil. Qurilish sohasida, pedagogika sohasida, programmirovaniya sohasida, biznes sohasida va o'sha birinchi ochilgan tibbiyot sohasidagi fakultetlarimiz bor turlicha. Va universitetlarda masalan biz ham har xil davlatlarga tashrif buyurgan vaqtimizda har xil universitetlarga borishga harakat qilaman, o'rganishga harakat qilaman. Universitet bilan institutning farqi tarafi shudaki, universitetning kuchli tarafi shudaki, chet davlatlarda men ko'rganman, masalan tibbiyot sohasida o'qiyotgan talaba, ularni ham birinchi kursida masalan matematikadan fani bo'ladi. Shu matematika fanini o'qiyotgan vaqtida bir xonada faqat tibbiyot yo'nalishi bo'yicha talabalar emas, turli fakultetda o'qiyotgan talabalar birga o'qishar ekan. Biz ham o'sha birinchi 2009 yil ochilgandan beri mana fakultetlar sonimiz ko'payib boryapti, harakat qilyapmiz va shu narsani uddalayapmiz deb o'ylayman. Fakultetlarga qaramay turib, fanlardagi fanlarga turli talabalarni aralashtirib o'qityapmiz. Buni yaxshi tarafi shundaki, ertaga ular 3-4 kurs bo'layotgan vaqtlarda talabalar gavjum bo'lgan joyda loyihalar juda ko'p bo'ladi. Masalan, tibbiyot sohasida biron bir talaba qanaqadir loyihani qilmoqchi bo'lsa, unda tibbiyot sohasi bo'yicha kuchlik mutaxassis bo'ladi. Lekin unga yuridik masalalar bo'yicha, buxgalteriya masalalari bo'yicha ko'p savollari bo'ladi. Shunda u birinchi kursda o'qigan do'stlari, masalan, aytaylik, bizda buxgalteriya fakultetimiz bor. Kelajakda masalan, yuridik yo'nalish bo'yicha fakultet ochmoqchimiz. Shu do'stlari bilan birgalikda biron bir startup ochishlari mumkin bo'ladi. O'zi rivojlangan davlatlarda, yetuk universitetlarda hammasi shunaqa qilinadi. Fakultetlar orasida sinergiya bo'ladi. O'sha birga o'qiganligi uchun u ertaga do'stlar kompaniyalar ochiladi va shu kompaniyalar kelajakda kuchli kompaniyalarga aylanadi. Misol tariqasi, masalan, Google'da ham bilasiz, shu ikkita do'st birlashib ochishgan. Bunaqa misollar juda ko'p. O'sha sharoitni yaratib beradigan joy ham universitet. Agar aytaylik, faqat tibbiyot sohasida talabalarni birini ushlab o'tirsak, faqat tibbiyotdagi bo'yicha do'st orttirishadi. Mani taklifim ham shu, umuman faqat biz universitet talabalariga emas, boshqa universitet talabalariga ham hozir o'qishayotgan vaqtida ular boricha ko'proq do'stlar orttirish kerak, chunki shu do'stlar bilan kelajakda ular o'zini oldiga qo'ygan rejalarini osonlikcha bajarishi mumkin bo'ladi. Chunki bu vaqt g'animat, tez o'tib ketadi, qaytarish mumkin emas. Shunaqa. Qarindi, mana bugun biz bilamizki, AQF universiteti Yangi O'zbekiston bog'ining yonida joylashgan. Mana hozir Yangi O'zbekistonda yangi xususiy universitetlar ochilish boshlandi. Umuman biz mana AQF universitetiga tashrif buyurganimizda uning yangi binolarini, kampuslarini ko'rdik va loyiha juda ham katta.
Aytingchi, AKF universitetining umumiy moliyalashtirish qiymati qancha va bugun xususiy universitet ochaman degan tadbirkorlarga qanday bir yo'nalish ko'rsatgan bo'lardingiz? Loyihamizni umumiy qiymati deganimizda bu ochiq ma'lumot. Biz bu narsani aytib o'tganmiz. To'liq loyihamiz bitgan vaqtida 10 mingta talabalik universitet bo'ladi, xudo xolasa. 10 ming talabalik. 10 ming talabalik. Qachonga hozir bitish rejalashtirilgan? Ketma-ketlik bo'yicha bilan 5 yil davomida to'liq loyihamizni bitirish niyat qo'yganmiz. Loyihamizni ta'sischilar tomonidan investitsiya qilinadigan summamiz 80 million dollardan oshiqcha. 80 million dollar. Hozirgi birinchi etapning o'zida 49 ming kvadrat metr joy qurilgan. Birinchi etapni investitsiya qilingan qiymati 43 million dollar. Yana bir narsani aytib o'tishim mumkin. Mana bizlar mustaqil bo'lganimizdan keyin hozirgi kungacha bunaqa katta loyiha universitet misolida hali qurilmagan deb aytishim mumkin. Faqat O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda ham deyishim mumkin. Bun bilan aytmoqchi bo'lganimiz, umuman masalan, AKFA misolida aytishimiz mumkin. O'sha AKFA bizda ta'sischimiz bo'ladigan bo'lsa, oldiga qo'ygan maqsad bizda respublikada ta'limni sifatini oshirish va umuman ta'limga pul tikadigan aytaylik tikmoqchi bo'lgan, umuman universitetni ochmoqchi bo'lgan investorlarga aytiladigan bo'lsa, ular bilishadi, oldindan bilishadi, universitetda unaqa katta pul topish mumkin emasligini. Ularni qaytish darajasi kamida 20 yil, 30 yil kerak. Qaytish darajasi, masalan, aytganimda qay tarafdan qaytadi? Masalan, birinchilik top 5 talikka kiradigan universitetlarni misol keltiradigan bo'lsak, masalan, Harvard deymizmi, Yale deymizmi, shu universitetlarni o'zining ish faoliyatini bajarish uchun ulardan ham masalan kontrakt summasi bor. Va talabalardan tushadigan kontrakt summasi universitetning to'liq hisoblanadigan bo'lsa 30%ini faqat qoplay oladi. Qolgan 70%ini qayerdan qoplanadi deb savol ko'pchilik masalan berishi mumkin. Shu universitetni bitiruvchilari kelajakda yetuk mutaxassislar bo'lib chiqadi, katta joylarga masalan ishlashni boshlaydi. Shu bitirib chiqqanligini sababi shu universitetni bilganlar, shu universitetga mecenasstvo qilib, pul yordam ko'rinishida universitetga katta investitsiyalar berishadi beg'araz. Shunga ham masalan hozirgi kungacha masalan aytishimiz mumkin, mana xususiy universitetlar davlatimizda ochilyapti. Ular unaqa ko'p emas, lekin ochilyapti. Men aytib o'tishim mumkin, respublikamizda umuman ta'lim sohasiga o'zini universitet ochmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, bizning eshigimiz ochiq, bemalol universitetimizga kelishi mumkin. Bizni nima yo'l bosgan bo'lsak, hamma yo'l bosganlarimiz ochiq etib beramiz, yordam kerak bo'lsa yordam ham beramiz. Chunki qancha xususiy universitetlar bizda O'zbekistonda sonlar oshib boradigan bo'lsa, raqobat bo'ladi, raqobat bo'lgan joyda sifat bo'ladi. Shu qarindi mana baribir universitetlarda o'qish bugungi kunda kontrakt asosida, super kontrakt degan tushunchalar paydo bo'ldi. Lekin iqtidori bor-u, ammo to'lash imkoniyati yo'q. İnsonlarga AKFA universiteti qandaydir bir sharoitlar yaratib bera olganmi? Yaratganmiz. Biz grant o'rinlarini yaratganmiz. O'sha grant o'rinlari ham ta'sischilar tomonidan berilgan. Misol tariqasida hozir aytib o'tdim, 15 ta fakultetimiz bor. Har bir fakultetimizga 100 nafar o'quvchi olamiz. Shu 100 nafardan 42 nafariga grant o'rinlari ajratilgan. 42 nafar har bitta fakultetda. Har bitta fakultetda. Har bir fakultetga 42 nafar grant o'rinlari ajratilgan. 42 nafar grant o'rinlari 100% dan 10%gacha beriladi. Bizning universitetimizni farqli tomoni, grant o'rinlari bir semestrga beriladi. Sababiki talaba kirish imtihoni vaqtida o'zini bilimini ko'rsatib turib, aytaylik, birinchi o'ringa kirsa, unga 100%lik grant beriladi bir semestrga. Shu birinchi semestr vaqtida o'qiyotgan vaqtida u o'qimay qo'ysa, o'zini ustida ishlamay qo'ysa, kontraktda o'qiyotgan bola uni joyini egallashi mumkin. Byudjetda o'qiyotgan bola kontraktga o'tadi. Shunda biz kuchli raqobatni yo'lga qo'yganmiz universitetda. Imtihon jarayonlarida ham, masalan, oraliq nazoratida ham bo'lishi mumkin. Masalan, siz ham o'qigansiz, biz ham, men ham o'qiganman. Ko'pincha kursdoshlar bir-biriga yordam qilishadi. Masalan, o'sha oraliq nazoratida yechib berishadi. Shu narsani oldini olganmiz. Nimaga oldiganmiz? O'zini ustida ishlagan talaba o'zini grant o'rnini saqlab qolish uchun ham maksimal harakat qiladi, eng zo'r bo'lishga hech kimga yordam bermaydi. Bir tarafdan bu sal egoizm ham deyish mumkin, lekin biz harakat qildik birinchi kundan universitetda o'qiyotgan hamma talabalar o'zini bilim darajasidan kelib chiqib turib baholay olishiga. Zo'r o'qisa tekin o'qiydi, agar yaxshi o'qimasa kontrakt pulini to'lab o'qiydi. Bu ham har semestr o'zgaradi. Bu masala bo'yicha ham juda ustozlarim bilan maslahatlashgan vaqtimda juda qiyin bo'ladi. Chunki hozir bitta bola byudjetga kirib qolsa, ertaga kontraktga tushib qolsa, ota-onasi bilan muammolar bo'ladi. Desam, kim shu endi biz hal qildik. Qiyin bo'lsa ham shu narsani qilishimiz kerak. Chunki bu 100% tekin o'qiyotgan bola
Her doim o'zimizda ishlash kerak. Her semestr o'sha 100% tekin grant o'ringa u to'g'ri kelishini, loyiq kelishini her semestr ko'rsatib bera olish kerak. Ya'ni o'zimizda ishlamay qo'ygan talaba kontraktga tushish kerak, kontraktda o'qiyotgan bola byudjetga o'tish kerak. Xorijdan ham kelib ta'lim olayotgan talabalar bormi? Aytaylik, student exchange degan bir tushuncha bor, talabalar almashuvi. Ya'ni bugun Toshkentdagi Akfa universiteti qaysi xorijiy universitetlar bilan hamkorlik qilmoqda? 15 ta fakultetimizni ochayotgan vaqtimizda biz harakat qilganmiz. Har bir yo'nalishni yetuk universitetini topishga. Aytaylik, shu birinchi tibbiyot fakultetimizni ochayotgan vaqtida Koreyada o'zi 40 ta tibbiyot yo'nalishi bo'yicha universitet bor. Shu top 5 talikka kiradigan Gacha universiteti bilan biz shartnoma tuzganmiz va shu Gacha universitetida qanaqa ta'lim berilsa, bizda ham xuddi shunaqa darajada ta'lim beriladi. Farqli tomoni faqat ingliz tilida beriladi. Koreyada o'sha bakalavriat faqat koreys tilida beriladi. Qurilish sohasida masalan biz ko'ramiz, Turkiya bilan birgalikda TED degan universitet bor. O'sha qurilish sohasida TED universiteti bilan birgalikda qilganmiz. Va har bir ochayotgan fakultetimizni harakat qilyapmiz. Mana pedagogika sohasi bo'yicha biz hozir muzokaralar olib boryapmiz. Dunyoda birinchi o'rinda Monash degan universitet bor ekan. Shular bilan muzokaralar olib boryapmiz. Pedagogika sohasini shular bilan yo'lga qo'yapmiz. Ertaga aytaylik, ingliz tili fakultetini bitirib chiqqan talabamiz bizda mana respublikamizda ko'p prezident maktablari ochildi. Prezident maktablarida to'liq hammasi ingliz tilida. Shu maktablarda ingliz tili pedagogi o'qituvchisi bo'lib ishlash uchun o'qituvchining o'zini sifat darajasi bor. Shu sifat darajasiga chiqazib bera oladigan fakultet ochmoqchimiz. Shunga bizga yordam bo'ladi o'sha Avstraliyadagi Monash universiteti bilan birgalikda qilayotgan memorandumimiz. Ular tomonidan qo'yiladigan o'sha sifat. Ular ta'limni bergandan tashqari yana sifatni tekshirib ham berishadi. Shu 3 yil o'quv davridagi sifatni ham kontrol qilib beradigan qilib qo'yamiz. Yana aytib o'tishim kerak bo'lgan narsa, shu birinchi 2019 yilda ochganimizda oldin ishlagan joylarimda harakat qilganman. Nega bizda O'zbekistonda chet el talabalariga umuman ta'limni eksport qila olmaymiz degan savol juda meni qiynirdi. Men aytaylik, o'zim ham Westminster'da o'qiganman, Westminster'da keyin ishlaganman, lekin u yerda to'liq O'zbekiston fuqarolari o'qiyardi. İngiliz tilida hamma narsa ingliz tilida bo'lishiga qaramay, yon atrofimizdagi qo'shni davlatlardan yoki SNGdan davlatlardan talabalarni bu yoqqa jalb qila olmaymiz degan savol meni qiynardi. Keyin INHA'ga o'tganimda, INHA'da ishlayotganimda ham shuni yo'lga qo'ymoqchi bo'lganman, qo'ya olmaganman. Lekin shu Akfa universitetini ochgan vaqtimizda shu ustozlarimiz bilan birgalikda ularni bergan yo'nalishlardan kelib chiqib turib, birinchi yilni o'zidayoq 20 nafar koreyalik student talabalarni O'zbekistonga jalb qila olganmiz. Birinchi yilni o'zidayoq 200 ming dollarga yaqin eksport qilganmiz tibbiyotda. Masalan, hamma joyda aytaylik O'zbekistonda ochiq aytamiz, bong uramiz. Al-Xorazmiy, Al-Beruniy ta'lim bizdan chiqqan deb. Aytaylik, o'sha Koreya masalan rivojlangan davlat, o'sha Koreyadan turib O'zbekistonga kelib tibbiyot sohasini o'rganishyapti koreyalik fuqarolar. Ta'lim sohasini eksporti bugungi kunda butun dunyoda aslida rivojlanib borayotgan bir davrdamizda. Shunaqa. Biz ham nimaga yo'lga qo'ya olmaymiz? O'shanga maksimal harakat qilyapmiz. Umuman reyting degan tushuncha bor. Mana hozirgi O'zbekistonda 100 dan ortiq universitetlar bo'ladigan bo'lsa, Times Higher Education degan reyting tizimi bor. Hamma universitetlar shu reyting tizimiga kirishga harakatda. Va shu tizimga kirish uchun ham o'zini universitet tomonidan bajarish kerak bo'lgan shartlar bor. O'sha shartlardan biri ham universitet xalqaro bo'lish kerak. Universitetda o'quvchilarining soni faqat o'sha davlatning fuqarolari emas, chet eldan talabalarning ham sonidan koeffitsientidan kelib chiqib turib ham o'sha ro'yxatga kirish kirmasligi darajasi oshadi yoki kamayadi. Bizdagi o'sha O'zbekistondagi hamma universitetlar shu yo'nalishda ketmaydigan bo'lsa, hali beri o'sha reytingga kira olmasa kerak. Maksimal harakat qilish kerak. Ta'lim bu shunaqa narsaki, har kuni o'zgaradi. Aytaylik, bir yil oldin tasdiqlangan o'quv dasturini bu yil unasini tatbiq qila olmaysiz. Chunki ertaga siz hozirgi zamonda rivojlanayotgan bo'yicha qadam-qadam yo'l bosmasangiz, sizni bitiruvchilaringiz ertaga bozorga chiqqandan keyin u bozorda unaqa mutaxassis kerak emas bo'lib qoladi. Bugun yangilik chiqdimi, harakat qilish kerak universitetlar shu yangilikni ertaga dars qilib o'rgatib, shu ko'nikmani talabalarda yaratish. Shuni qilar ekanmiz, ertaga biz rivojlanamiz. Qilmasak rivojlanmaymiz. Xorijiy talabalarimiz bor Makfa universitetida. Ularga qanday sharoitlar, imkoniyatlar yaratib berilgan agar bo'lsa? Hozir bor talabalarimiz. Birinchi yili 20 nafarni jalb qila oldik. Keyin lekin o'sha COVID bo'lib qoldi. COVID bo'lganligi uchun hozirgi o'zi rejamiz bo'yicha birinchi yil 20 ta edi, keyingi yilga 50 ta qo'ygan edik. COVID munosabati bilan bu narsa o'zgardi. Hozir bizda 30 tadan oshiq. Lekin o'sha COVID bilan jarayon ancha o'z joyiga tushadigan bo'lsa, biz bilamiz. Kelajakda 10 ming nafarlik universitet qilmoqchi bo'lsak, kamida 1000 nafari chet el fuqarolari bo'ladi. 10%. Demak, bugungi kundagi talabalar xorijiy talabalar asosan Koreyadan.
Yok, bizde hazır Koreya'dan talabalarımız var, Hindistan'dan talabalarımız var, İsrail'den talabalarımız var ve Kazakistan'dan. Hazır gibi şu 30'dan aşağı şu. Akfa Midline hamkorligidagi Akfa Universiteti degende asosan tibbiyot sohasidagi universitet degan tushuncha keladi. Aytingchi, bugun Akfa Universiteti faqat tibbiyot sohasida faoliyat olib boradimi yoki boshqa yo'nalish, boshqa fakultetlar ham bormi? Tibbiyot yo'nalishimiz o'sha aytganimdek, har bir ochayotgan fakultetimizni biz chet ellik hamkor universitet bilan birgalikda ochamiz. Ve şu hamkorlar tomonidan bir kişi bizga jo'natiladi. Mesela o'sha tibbiyot yo'nalishi bo'yicha aytadigan bo'lsak, bizda tibbiyot yo'nalishi bo'yicha o'zimizning dekanimiz bor. U o'sha Koreyadagi Gachon universiteti tomonidan tasdiqlangan ve şu odamimiz bizdagi sifatni, jarayonini to'liq nazorat qilib boradi ve talabalarimizga olinayotgan o'qituvchilarni, professorlarni to'liq o'zi qabul qiladi. Qolgan fakultetlarimiz ham o'zining yo'nalishi bo'yicha dekanlari bor. Xuddi shunaqa. Dekanlar qo'yilgan, dekanlar sifat nazoratini qilishadi. Hozir mana universitetda ta'lim olayotgan talabalarimiz 2-kursni tamomladi, adashmasam, 2-kursda o'qishyapti. Hozir bizda 132 ta 3-kurs talabamiz bor. 200 nafar 2-kurs talabamiz bor va 700 tadan oshiq 1-kurs talabamiz bor. Umuman olganda, bugun ayni Toshkentdagi Akfa universitetini tamomlayotgan talabalarga qandaydir bir ehtiyoj bormi? Bilamiz, juda ham ko'p kompaniyalarda hali o'qishni tugatmagan talabalarga oldindan taklif berishadi. Kerak bo'lsa oldindan kontrakt to'lovlarini qilib berish to'g'risida ham takliflar bo'ladi. Bugun aynı Akfa universiteti bitiruvchilariga kompaniyalardan takliflar bormi? Universitetni joylashgan joyida katta bir binoyimiz bor, research and development centerimiz bor. Shu yerda biz nima qilmoqchimiz? Talabalarimizda o'sha 2-3-kurs bo'layotgan vaqtida har bir talabada qanaqadir loyiha reja qo'ygan bo'lsa, shu loyihasini shu joyda barpo etishga sharoit yaratib bermoqchimiz. Aytaylik, bize maksimal harakat qilyapmiz o'sha talabalarni o'zi ish beruvchi bo'lishiga. Ko'p universitetlar bor, universitetlar o'sha yana qaytib aytib o'taman, faqat talabalarni kontrakt summasidan emas, o'sha talabalarni o'sha o'qiyotgan vaqtida qilgan turli loyihalardan ham pul topishadi. Masalan, aytaylik, hamma yangiliklar, qilinayotgan yangiliklar shu universitetda qilinadi, u universitet tomonidan patentlanadi, o'sha patentlangandan keyin u narsaga investorlar topilinadi va shu loyihani bozorga olib chiqariladi. Biz ham shunaqa reja qo'yganmiz. Endi hozir faqat 1-kurs talabalarimiz orasida shu injenerlarimiz bor, programmistlarimiz bor. Shularni 3-kursga yaqin borganida bizda o'sha ajratilgan katta binoyimiz bor. Shu binoydan ularga hamma sharoit qilib beriladi. Qaysi tomonlama? Umuman huquqiy qanaqa qilib firma ochish, qanaqa qilib bankda o'zini shodini ochish, o'sha yuridik vaqtlar bo'yicha hamma yordamlar qilinadi. O'sha joyni o'zida biz nima qilmoqchimiz? Bitta bo'ligini to'liq o'sha 3D printerlar bilan joylashtirmoqchimiz, frezerni stanoklar qo'ymoqchimiz, o'sha taxtadagi ishlov berish bo'yicha ishchilar ishga olamiz. Talaba tomonidan qilingan loyihani tayyor qilib yasatib beramiz. Uni keyin ular investorlarning oldida prezentatsiya qilishadi. O'sha prezentatsiya qilib etib investorlarni jalb qila oladigan bo'lsa, o'zlariga o'zlari biron bir loyihani rahbar bo'lib bo'lishadi. Shunaqa yo'nalishda ketganmiz. To'g'ri, hamma ham masalan biron bir loyihani rahbari bo'la olmaydi. Kimdir, aytaylik, davlat korxonalariga ishga kirishi mumkin. Bu tomonlar bo'yicha ham masalan hozir ishlar olib borilyapti. Bu faqat universitet tomonidan emas, umuman davlat tomonidan ham. Yaqinda bir qaror tasdiqlandi davlat tomonidan. Davlat organlari hozirgi xususiy universitetlarga oldindan reja qo'yibdi. Aytaylik, bizga 5 tadan ekonomist kerak, 5 tadan doktor kerak, 10 tadan masalan quruvchi kerak va o'shalarga 100%lik grant o'rinlari ajratilyapti. O'zlari kriteriyalar qo'yibdi. Shu kriteriyalardan o'ta olsa, bizda o'qiydi, diplomini oladi, keyin ish bilan ta'minlanadi. Shartlari o'sha davlat korxonasiga ishga kim ularni kontrakt bilan to'lab bergan bo'lsa, 5 yil u joyda ishlab berish kerak bo'ladi. Shu faqat universitet emas, aytaylik, davlat ham xususiy universitetlarga shu ko'rinishda yordam desek bo'ladi, yordam qilinyapti. Faqat davlat universitetlari emas, xususiy universitetlardan ham mana shunaqa oldindan rejalik talabalarni ishlab chiqish strategiyasi qilingan. Endi bu eski tizim oldingi davrlarda ham shunday bir jarayonlar bo'lgan. Universitetda o'qiyotgan talabalarni imkoniyat darajasidan kelib chiqib, biron bir tashkilotlarga pul to'lab bergan.
ve ular shu tashkilotda o'zi xohlasa ham, xohlamasa ham ishlab berishgan. Endi bu narsani majburiy bo'lib qolmaslik uchun qandaydir bir yo'llar qilinmoqdimi? Chunki baribir talabalar ertaga o'qishni tugatgandan keyin o'zining yo'lini o'zi tanlash kerak-da. Chunki bizni o'qigan davrlarimizda endi ochiq aytadigan bo'lsak, biron bir tashkilot biz uchun to'lab bergan bo'lsa, kontrakt to'lovlarini, lekin biz ertaga o'qishni tugatganimizdan keyin o'sha tashkilotda ishlashni xohlamay qolishimiz mumkin ham edi. Mana shu jarayonlar qandaydir bir oldi olinadimi? Yani biz üniversitede bizden mahkumuz. Doğru, aldım bu yönelişi bugün, lakin to'liq davlat üniversitelerde bugün. Hozir mana xususiy üniversitelerin soni ko'payib boryapti. Endi davlat xususiy üniversitelerga ham shunaqa grantlar ajratilmoqda. Ve bizde o'sha grantlarni ajratayotganimizda talabalarning orasida shu yo'nalishi bo'yicha iqtisodiyot vazirligidan grant ochildi. Xolovchilar topshiradi. Ana majburiy ko'rinishda emas, xolovchilar topshiradi. O'sha xolovchilar o'sha iqtisodiyot vazirligining kriteriyalaridan o'ta olsa, grantni ola olsa, u vazirlik tomonidan to'lab beriladi. O'zingiz xohishingiz bilan qilganingizdan keyin u harakat qilasiz. Ha, demakki, talabalarimiz tanlash huquqiga ega. Shunaqa. Ertaga universitetni bitirganimdan keyin u yoki bu yo'nalishda ishlayman deydi. Agarda o'sha yo'nalishda ular shu talabalarga kontrakt to'lovini to'lab berishsa, o'qish tugatgandan keyin shu dargohda ishlab faoliyat davom ettirishadi. Majburiy ko'rinishda emas. Juda ham yaxshi. Bana bilamiz, bugungi kunda barcha universitetlarda kredit modul tizimi yo'lga qo'yilgan. Akfa universitetida bu tizim qanday yo'lga qo'yilgan? Shu borada ham to'liq bir ma'lumot bersangiz kredit moduli haqida. Yani kredit modul sistemi bu o'sha bizning o'sha tashkil topgan kunimizdan boshlab 2009-yildan birinchi kundayoq kredit modul sistemada ishlashni boshlaganmiz. Bizda hozir davlat universitetlari ham shu kredit modul sistemiga etap-etap o'tishmoqchi. O'zi ko'pchilik aytadi, juda og'ir tizim deb o'ylashadi. Aslida bu og'ir tizim emas. Kredit modul sistemi, masalan aytaylik, biron bir fanga 3 kredit beriladigan bo'lsa, shu 3 kredit bu bir haftalik o'sha fanga nisbatan o'tiladigan soat. Bu tizim nimasi yaxshi tomoni shudaki, boshqa davlatlarda, rivojlangan davlatlarda hamma universitetlar bu tizimga o'tib bo'lgan. Aytaylik, bizda o'qiyotgan talabamiz boshqa universitetga o'sha boy aytganingizdek student exchange dediz. Boshqa yoki universitetga mana biz bitta talabamiz 2 yil bizda o'qidilar, 3-chi kursi Amerikaga period qilib ketyaptilar. Nega ular period qila oldilar? Nimaga oson bo'ldi? Chunki u yerdagi o'qitilayotgan kredit modul sistema bilan bizda o'qitilayotgan kredit modul sistema bir xil bo'lganligi uchun period tizimi talabalar uchun osonlashtirildi. Ular bizdagi 2 yil o'qilganda soatlardan kelib chiqib turib, nima mavzular o'tilganidan kelib chiqib turib tekshirishadi. Ularni shartlariga to'g'ri kelsa yo qabul qiladi yoki qabul qilmaydi. Eski tizim bo'ladigan bo'lsa, bizda o'sha kredit modul sistema bo'lmaganida ular masalan talabalarga o'sha 1 2 3 4 5 ko'rinishda baho qo'yinishdi ko'rinishi. Chet elga u narsani ko'rsatadigan bo'lsangiz, ular sizdan talab qilinadigan narsa bizga o'tmoqchimisiz, kredit modul sistemaga o'zgartirib bering. Bu sizlarning davlatingizda qilinayotgan narsa 5 degani bu o'zi nima degan savollar bo'ladi va talabalarga qiyinchiliklar bo'ladi. Mening fikrim bizdagi universitetlar iloji boricha tezroq bu kredit modul sistemaga o'tish kerak. Endi qiyin bo'ladi deyshotgani, agar aytaylik, mendan umumkim so'raganda nima qilarding deyshganida aytardim, shu 100 tadan oshiq universitet bo'ladigan bo'lsa, shu mana keyingi yil 22-yilda qabul bo'ladi. Birinchi kurslarni hammasini kredit modul sistemaga o'tkazib qo'yish kerak. Ular yangi tizimga o'tayotganda birinchi kursdan o'tayotganida shunga ko'nikib ketishadi, o'rganib ketishadi. 2-chi, 3-chi, 4-chi kursda o'qiyotganlarni o'zgartirish qiyinroq bo'ladi, chunki ular uzoq 1 yil o'qib bo'lgan yoki 2 yil o'qib bo'lgan bo'ladi. Talabalarga ko'nikkan narsani o'zgartirish ham ancha rezonans olib keladi. Aytaylik, universitet qancha tez bunga o'tmasa, bu cho'zilib ketaveradi. Shunga o'zgartirish qilish kerak bo'lsa, keyingi yil o'zida yo'q, 1-chi kursdan o'zgartirsa bo'ladi deb o'ylayman, bu mening shaxsiy fikrim. Umuman, bugun Toshkentdagi Akfa universiteti o'zimizni mahalliy universitetlardan nimasi bilan farq qiladi va bizni universitet talabalari xalqaro universitet talabalari bilan bellasha oladimi? O'zi umuman universitetlarning farqli tomoni faqat shu o'sha yerdagi muhitni bilsam kerak. Biz ham maksimal harakat qilganmiz birinchi kundan. Hamma eshiklarni talabalar uchun ham, kelayotgan umuman abituriyentlar uchun ham, umuman ishchilar uchun ham maksimal harakat qilganmiz. Hamma eshigimiz ochiq. Boya siz ham aytib o'tdingiz. Oddiy talabadan boshlab, oddiy ishchidan boshlab, xolagan universitet rahbari o'zim bo'ladigan bo'lsam, xolagan bir savoli bilan bemalol oldimga kirisha oladi, murojaat qila oladi. Men ularni o'sha murojaatlardan kelib chiqib turib, o'sha maksimal harakat qilaman murojaatlarni yetishga.
o'sha muhitni betib o'tamiz. Bizni fuqarolarimiz bilan chet el fuqarolar talabalarimizdan farqli tomoni etish mumkinki, mana bizda hozir 3-kursda 20 ta koreyalik fuqaro o'qiyotgan bo'lsa, bizda o'sha rating sistemamiz bor. Rating sistemamizda xursand qiladigan narsa shudaki, 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinda O'zbekiston fuqarolari. Her semestr o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chini o'sha 3 ta talabamiz bor. Her semestr keyingi semestr o'tayotganida orasida o'zgarish bo'yapti, lekin orasiga chet el fuqarosi kirib qotgani yo'q. Shuni aytishim mumkinki, agar bizning talabalarimizga zo'r sharoit yaratib bersangiz, bizdan ham o'sha Albert Einsteinga o'xshaydigan kuchli fizik professorlarga o'xshagan spetsialistlar, umuman mutaxassislar yetib chiqishiga men ishonaman. Mana hozir bizni kuzatayotgan insonlarga agarda Akfa universiteti ta'lim berishni xohlagan tajribali mutaxassislar bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin deb aytib o'tdingiz. Aytaylik, bugun hamma narsa bir ochiqlik bilan, ochiqlik siyosatida bir yashayotgan bir davrdamiz. Oliy ta'lim sohasida faoliyat yurgizayotgan insonlarga katta bir sharoitlar, imkoniyatlar berilyapti. Bugun Akfa universiteti aynı ta'lim sifatini yaxshilashda muallimlarga oylik maoshlarini o'rtacha hisobda nech pul to'laydi? To'liq stavkada ishlagan professorlarimiz 20 milliondan tortib, professorlarimiz 20 milliondan tortib 50 milliongacha olishadi. Lekin professor bo'lmagan tajribali mutaxassislar ham bor-ku. Aytaylik, o'sha magistraturani bitirganlar 10 milliondan tortib 30 milliongacha oladi. PhD'si borlar уже 30 milliondan 50 milliongacha oladi. Tez kunlarda, Xudo xohlasa, Akfa universitetining innovatsion binosini ochilish marosimi kutilmoqda. Umuman talabalar uchun qanday sharoitlar yaratilgan va talabalarga mo'ljallangan turargohlar to'g'risida ham to'xtalib o'tsangiz. Maksimal harakat qilganmiz. Talabalar shu universitetga kirganida hamma qulaylik bo'lishiga. Qulaylik deganimizda o'sha bibliotekasidan tortib yotoqxonasida sport zallari bormi, sog'lom bo'lishlar uchun hovuzlarigacha hamma sharoitlarni qilib berganmiz. I yana bir narsani qilmoqchimiz. Universitetimizni talabalar uchun 24 soat ishlashini sharoitini yaratib bermoqchimiz. O'qigisi kelyaptimi, bibliotekani 24 soat ochib beramiz. O'qiyotgan vaqtida qorni ochib qoladigan bo'lsa, o'sha ovqatlanish bizda joyimiz bor. Bir vaqt o'zida masalan 1000 ta talabani sig'dira oladigan. O'shalarni ham masalan kerak bo'lsa 24 soat ishlatib bermoqchimiz. Yotoqxona masalasi bo'yicha bizda birinchi etapimizda hozir bitta yotoqxonamizni qurib bo'ldik. Bitqiz bo'yamiz, 500 o'rinlik. Lekin kelajakda to'liq loyihamiz bitadigan bo'lsa 3000 talik yotoqxonamiz bo'ladi. Yotoqxonani o'zi. Bugungi kunda 500 o'ringa tayyor. Hozirgisi 500 o'ringa tayyori bor. Hozir nechta talaba ta'lim olmoqda dedingiz? 1000 ta. 1000 ta talaba. Sizningcha oliy ta'limning asosiy maqsadi nima o'zi aslida? Oliy ta'limni asosiy maqsadi shu yerga o'qishga kirgan talabalarni kelajakka tayyorlash. Bitirib chiqqanidan keyin kelajakda o'zini yo'lini topib keta olish. O'sha yetuk mutaxassis bo'lib chiqish. Agar sizga qayta o'qish imkoniyati berilganda, Akfa universitetiga o'zingiz kirib o'qigan bo'larmidingiz? Juda qiziq savol. Albatta o'qigan bo'lardim, chunki universitetda umuman jamoamiz bilan ishlayotgan vaqtimizda oldimizga har bitta reja qo'yotganimizda shunaqa maqsad qo'yardik-ki, biz talaba bo'lganimizda nima xohlardik? Universitet ma'muriyatida biz talaba bo'lganimizda qanaqa sharoit bo'lishini xohlardik degan savolni oldiga qo'yib turib, shundan kelib chiqib turib rejalarimizni qo'yamiz. Shu bilan aytishim mumkinki, o'zim talaba bo'lganimda men universitetdan nima xohlardim degan narsalarni maksimal harakat qilamiz shu universitetda bajarishga. Shunga ham albatta o'qigan bo'lardim. Akfa universitetini 2022 yilda qanday muhim voqea va loyihalar kutmoqda? Umuman jamoangizning oldida qanday vazifalarni qo'ygansiz? Endi vazifalar qo'yiladigan bo'lsak, mana hozir bizda shu 15 ta fakultetimiz bo'lsa, yana ochmoqchi bo'lgan yo'nalishlarimiz bor. Endi hozir aniq oldimizga qo'ygan yo'nalishlarimizdan biri bu o'sha jurnalistika yo'nalishini ochmoqchimiz va yuridistika yo'nalishini ochmoqchimiz. Shunda hozir bizning o'sha xalqaro bo'limimiz bilan yuridistika bo'limimiz juda qattiq ishlab bormoqda. Kuchlik hamkor topishga. Shu topadigan bo'lsak, o'sha qabul jarayoni boshlanadi Xudo xolasa o'sha martlarda. Shu martlarga yaqin hamma ma'lumotlarni abituriyentlarga e'lon qilamiz. Bizdagi mana bugun Akfa universiteti tibbiyot sohasidan boshqa yo'nalishlar ham bormi? Agar bo'lsa, qaysi yo'nalishlar shularni bir sanab o'tsangiz? Tibbiyotdan tashqari boshqa yo'nalishlarimiz ham bor. Birinchi bo'lib o'sha tibbiyotdagi to'lig'ini aytib o'tmoqchiman. Bu birinchi ochganimiz bu davolash ishi, keyin farmatsevtika, tish doktorlik va hamshiralik ishi. Bu tibbiyot sohasida. Tibbiyotdan tashqari bizda qurilish sohasida ochganmiz. Bu qurilish muhandisi va arxitektura dizayn.
Keyin biznes sohasi bo'yicha ochgan yo'nalishlarimiz bu buxgalteriya va finans, digital marketing, keyin international consultancy degan fakultetlarimiz va pedagogika yo'nalishi bo'yicha bizda hozirgi kunda amaliy matematika bilan ingliz tili fakultetimiz bor. Va programmirovaniya sohasi bo'yicha software engineering bilan hardware engineering. Universitetda asosan darslar o'zbek tilida o'tiladimi yoki ingliz tilidami? Universitetimizde bu bo'yicha ham abituriyentlar juda ko'p savol berishadi. Nega O'zbekistondamizda, nega o'zbek tilida universitetda dars o'tmaysizlar degan savol. Ha, demak, boshqa tilda. Shunaqa. Qaysi tilda? Bizda universitetimiz to'liq ingliz tilida va to'liq ingliz tilida bo'lishining sababi ham bor. Aytaylik, hozirgi kunda dunyoda nimaki yangilik qilinsa, hamma yangilik ingliz tilida qilinmoqda. Biz ham nimaga ingliz tilini tanlagan sababimiz ham shu. O'sha bizdagi o'qiyotgan talabalarimiz o'qituvchilar berayotgan bilimidan, masalan, berayotgan ta'limdan o'sha ingliz tilida to'liq ola olishi va internetda hozir masalan biz IKT rivojlangan vaqtda yashamoqdamiz. Nimaki chiqsa, o'zi ham topa oladi, o'zining ustida ham ishlay oladi. Agar biz uni o'zbek tilida qiladigan bo'lsak, biz yutqizamiz deb bilaman. Chunki uni masalan aytaylik ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilguncha kutishimiz kerak. Keyin biz ularni talabalarga berishimiz kerak. Va bilamanki, umuman talaba bo'ladimi, talaba bo'lmaydimi, qancha ko'p tilni bilsa shuncha yaxshi. Chunki har bir qo'shimcha bilgan tili biron bir eshikni kaliti deb bilaman. I o'zini o'zida ustida ishlash uchun ham juda yaxshi. Universitetda berilmagan ta'limni internetdan masalan topa olish mumkin. To'liq har xil ko'rinishda, aytaylik, turli ko'rinishda, turli har xil professorlar tomonidan qo'yilgan video ko'rinishdagi qo'yilgan darsliklarni o'zi ham o'rganishi mumkin. Talabalarimizni o'qish jarayonida universitetning o'zida ishlash imkoniyatiga ham egami? Universitet jarayonida ishlash mumkin, faqat ma'muriyatdan tashqari bo'lgan. Bu aytaylik, mana masalan, ertaga bibliotekamiz ochilyapti rejada. Shu ochilayotgan shu bibliotekada masalan ishlashlar mumkin bo'ladi. Shu ta'lim sifatini nazorat qiladigan bo'limlardan tashqari bo'lgan boshqa bo'limlarda ishlashi mumkin. Chunki o'zi o'qib turib ta'lim sifatida ishlasa, o'ta konflikt interesi deydimi, u narsa mumkin emas. Do'stiga, yoshligingizda orzu qilgan kasbingiz? Yoshligimda elchi bo'laman deb orzu qilganman, lekin hayot shuni ko'rsatdiki, o'sha ta'lim sohasida ish faoliyatimni olib bormoqdaman va buni afsuslanmayman. O'zi harakat qildingizmi elchilikka? Harakat qilmaganman. Yoshligingizda birinchi kasbni xohlaysiz-ku, o'sha kasb elchi bo'lgan, lekin vaqt o'tib, ulg'ayib xohishlar o'zgaradi. Shu o'zgarishlardan kelib chiqib turib, qaysi sohaga havas bilan qaraysiz? Ta'lim bo'lsa kerak, chunki o'sha boy bet o'tganimdek bekorga o'sha boshida elchi bo'lishni xolamay, endi mana masalan, ta'limni talaganim ham shu, chunki ta'lim shunaqaki, biron bir o'sha talabalarga ta'lim berayotgan vaqtingizda, ularning kelajagiga yordam berayotganingizni his qilsangiz va ular kelajakda kuchli mutaxassis bo'lib chiqqanini ko'rsangiz, shundan zavq qilasiz. Shunga ta'lim deb bo'layman. Talabalikka qaytib qolsangiz, nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Talabalikka qaytganimda vaqtimni ko'proq o'sha tanish orttirishga, umuman ko'proq yangiliklarni o'rganishga, keraksiz bo'lmagan narsalarga vaqtni ketkizmagan bo'lardim. Insonlarda eng qadrlaydigan sifatingiz? Bu rostgo'ylik. Aytaylik, nimaki bo'lmasin, qaysi holat bo'lmasin, rost gapirish deb bilaman. Chunki aldagan insonni, masalan, bir marta aldagan insonni ikkinchi marta qabul qila olmayman. Umuman yaxshi ko'rib o'qiydigan kitobingiz bormi va bizni kuzatayotgan muxlislarimizga qanday kitob o'qishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Turlicha kitoblar o'qiganman, lekin aniq bir bitta kitobni juda sevaman deb ayta olmayman. Oxirgi o'qigan kitobimni aytishim mumkin. Uni ham bizga Asahi adashmasam, o'sha kitoblarni beradigan korxona bor, o'shlardan berishgandi. Molxona degan kitobni o'qidim, juda qiziq ekan. Shuni ham masalan tavsiya qilgan bo'lardim. Yosh bo'lganimda o'qigan narsam, umuman tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha aytaylik, ko'pchilik o'qigan bo'lishi mumkin. Bu o'sha boy ota va kambag'al ota, Kiyosakini. O'sha ham juda masalan o'qisangiz, odamdagi ichidagi o'zgarishlarni qiladigan. O'sha yaqinda o'qib chiqqan masalan o'sha molxona degan kitob ham juda menga yoqdi, qiziq. Umuman hayvonlar ko'rinishida davlatni boshqarilish ko'rsatib berilgan. U yerda aytaylik, odamlar emas, hayvonlar har xil ko'rinishda bo'ladi va har xil lavozimlarda bo'ladi. Juda qiziq. Aynan hayvonlar. Aynan hayvonlar. Rektorlikning mas'uliyatli 3 ta jihati. Qiyin deb ayta olmayman,
lekin o'sha maksimal harakat qilaman. Vaqt yetmasligi deb bilaman. Aytaylik, mana o'sha bir kunda 24 soat bo'ladigan bo'lsa, shu 24 soat yetmasligi. O'sha rahbar bo'lganingizdan keyin sizda oldingizda qo'yilgan narsa bu o'sha ishxonangiz, oilangiz va o'zingiz. Shu uchta narsani to'g'ri rejalashtira olish eng qiyin bo'lsa kerak. Chunki qaysi birigadir ko'proq e'tibor berib qo'ysangiz, qolgan ikkitasi qiynaladi va bu ham masalan umuman har bir insonga ta'sir qilsa kerak. Aytaylik, juda ko'proq oilangizga masalan vaqt ajratorsangiz, ishingizga ta'sir qiladi. Yoki ishingizga ko'p e'tibor qo'yarsangiz, masalan o'zingizga vaqt qolmay qoladi. Eng qiyini shu vaqtni to'g'ri rejalashtirish bo'lsa kerak. Qolganini qilsa bo'ladi, udalasa bo'ladi. Talabalarimiz bugun qanday xatoliklarga yo'l qo'ymasliklarini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Talabalarning bilim darajasini belgilovchi bu oraliq nazorat bilan yakuniy nazorat. Bizda masalan universitetimizda bir semestr 16 hafta bo'ladigan bo'lsa, ular birinchi 7 haftalik o'qishadi, 8-chi hafta oraliq nazorat bo'ladi. Boshidan tayyorlanib kelib, 8-chi haftaga tayyorlanib kelsa, juda oson o'tib ketishini masalan men bilaman. Lekin negadir hamma talabani kasalligi bo'lsa kerak, 7-chi haftada uxlamay chiqib tayyorlanishadi. Qani siqilib, birinchidan o'zini qiynab, oxirgi daqiqalarda qoldirib, asabiylashib. Shu tavsiyam shuki, hamma talabalarga hamma narsani o'zini vaqtida qilish kerak. Oxirga qoldirish kerak emas. Hayotiy shioringiz. Hayotiy shiorim faqat oldinga. Sizga kuch beradigan insonlar va ustozlaringiz haqida. Birinchi oldimga qo'yganim ota-onam, farzandlarim bo'lsa kerak. Keyin rafiqam, ustozlarim, farzandlarim deyotganim har bir ota umuman ota-ona oldiga qo'ygan maqsadi shuki, aytaylik, farzandlarini o'zlaridan yaxshi yashash uchun sharoitni ta'minlab berishga bo'lsa kerak. Shu farzandlarimni qilayotgan yutuqlarini ko'rib, ularga o'sha so'rayotgan narsalarni qilib berish uchun ham maksimal harakat qilasiz, shu narsa motivatsiya beradi. Har birimizni o'zimizni tashrif qog'ozimiz bo'lgani kabi, universitetni tashrif qog'ozi sifatida nimani aytgan bo'lardingiz? Hamma sharoit studentlar uchun qilinganligi. Shunaqa tizimni yo'lga qo'yganmizki, universitetdagi olinayotgan o'qituvchilarni bizda universitetda ish faoliyatini davom ettirish ham talabalarni qo'liga berganmiz. Har semestrda 2 mahal so'rovnoma qilamiz. Shu so'rovnomadan kelib chiqib turib, ishga olingan professorlar yo ishda qolishadi yoki ketishadi. Shu bilan aytishim mumkinki, bizda ish beruvchi talaba professorlarga shunga ham masalan maksimal professorlar o'zini ustida ishlaydi. 51% talaba agar shu professor o'zini ishini uddala olmayapti desa, ularni o'sha mehnat shartnomasiga ham qo'shib qo'yganmiz ishdan ketishligi haqida. Bright Uzbekistan loyihasi to'g'risida fikringiz? Birinchi olgan videolar ta'lim sohasi bo'yicha inha olganlarda ko'rib o'tganman. Juda qiziq bo'lgan menga. Niyat qilganman, kelajakda xudo xolasa shu men ham intervyu bersam deb. Mana hozir shu narsa qilyapmiz. Va aytadigan bir narsa aytishim mumkin, faqat o'sha oldinglarga qo'ygan rejalaringizni albatta uddalashga maksimal harakat qilinglar. Sizlarga o'xshaydigan jurnallar ko'payishini xohlayman, chunki O'zbekistonda qilinayotgan yangiliklarni faqat sizlar kerakli odamlarga yetkazib bera olasizlar. Agar sizlardagi sifatli ishlagan jurnallar soni qancha ko'p bo'lsa, bundan faqat sizlar ham yutasizlar va universitetlar ham yutadi, umuman xohlagan yo'nalish yutadi. Chunki sizlar qilayotgan ishni universitet qila olmaydi. Bestiga sizga rahmat kattakon mazmunli suhbat uchun.